Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Farzandingizni yozgi ta'tilga qayerga jo'natishni aniqlab oldingizmi? Sizda bir nechta variantlar bor. Birinchisi, farzandingizni qishloqqa, bu sinfga jo'natishingiz mumkin. Tush. Nima qo'sh? Tushamayman. Yeyish tushaman e. Qo'ygan. İkincisi, O'zbekistondagi xohlagan lagerga yuborishingiz mumkin. Uchinchisi esa, data o'quv markaziga o'qishga olib kelishingiz mumkin. Ta'tilni biz bilan maroqli o'tkazing. Ko'proq ma'lumot olish uchun direktga yozing va imkoniyatlarimiz haqida bilib oling.